Allah Subhanahu wa Taala Kur'an-ı Kerim'de barcha odamlarga nido qilib, xitob qilib aytadi. Ya ayyuhan nasu inna va'dallohi haqqun. Fala taghurrannakumul hayatud dunya va la yaghurrannakum billahil gharur. Ey odamlar, hammangiz. Ey odamlar, Allohning va'dasi haqdir. Alloh bu dunyoda qilgan narsangni hisob kitob qilib yozib boraman dedimi, va'dasi haq yozib qo'yadi. Alloh ajaling yetgan kuni joningni olaman dedimi, va'dasi haq oladi. Alloh qiyomat qoyim bo'lganda qayta tiriltiraman dedimi, va'dasi haq qayta tiriltiradi. Alloh qiyomatda hisob kitob qilaman seni hammangni, zarra misqolisini ham chetda qo'ymayman dedimi, Alloh taolo qiyomatda hisob kitob qiladi. Zarra misqoli og'irlikdagi narsani ham chetda qo'ymaydi. Alloh har bir narsani jazosi yoki mukofotini beraman deb va'da qildimi? Ana Alloh zarra misqolidagi yaxshilikni ham mukofotini beradi, ana shunchalik yomonlikni ham jazosini beradi. Alloh iymon bilan, ibodat bilan, amali solih bilan o'tganlarni jannatimga kiritaman dedimi? Kiritadi. Alloh kufr bilan, isyon bilan, nifoq bilan, fisqu fasod bilan, yomonlik bilan o'tganlarni do'zaximga kiritaman deganmi? Kiritadi. Bas shundoq ekan, sizlarni bu dunyo hayoti g'ururga ketkazib qo'ymasin. Bu dunyoni zeb zinatidan aldanib qolmanglar. Bu dunyoni hoyi havasiga uchib ketmanglar. Bas shundoq ekan, sizlarni g'arur ismli shayton ko'p g'ururga ketguvchi badbaxt aldab qo'ymasin. Shaytonning yo'liga tushib qolmanglar, uni gapiga aldanib, Allohdan uzoqlashib qolmanglar.